Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Toshkent tumani Sabzavod mahallasida joylashgan. Orientirimiz Sabzavod arkadan 2 km, Tutzor arkadan ham 2 km kirganda bo'ldi. Uyimiz 6 sotix 14 ta xonadan iborat. Hozir men sizlarga kiruvrishdan boshlab tushuntirib o'taman. Bu yerda kiruvrish darvozaxonamizda joylashgan, 2 ta mashina bemalol sig'adi. Hovlimizda binolarimiz 2 qismga ajratilgan. Hovlimizdan eti qismida 1 qavatli binoyimiz, kirishimiz bilan bo'lsa, bu yerda asosiy 2 qavatli 3 ta urvilli binoyimiz joylashgan. Bu binoyimizning tepa qismi to'liq mansardadan iborat. Uyimizni ko'rib turganingizdek, korobka holatida 70-75% ishi bitgan, 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Tom qismimizga e'tibor bersangiz, juda ham sifatli qurilish mollari ishlatilgan. Hovlimizning o'rtasida bo'lsa, zelenoy zonaga ham joy ajratilgan. Binolarimiz suvdan chiqqan, hovlimiz ham stechka bo'lgan, uyimizning elektrik ishlari ham bitgan. Bu asosiy binoyimizga 2 ta kirish eshigi bor. Bu yerdan kirganda primoy oshxonaga kiriladi. Bu yerda bo'lsa asosiy kirish eshigimiz joylashgan. Hozir men sizlarga asosiy kirish eshigidan kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda hol joylashgan. Uyimizni ko'rib turganingizdek, turetskiy stilda qurilgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonda bo'lsa zal joylashgan. Bu zalimizning oynasi ko'chaga qaragan va bu zalimizga razdvijnoy eshik mo'ljallangan. Bu yerdan 2-chi qavatga chiqib ketiladi. 2-chi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga 1-chi qavatdagi qolgan xonalarni ko'rsatib o'taman. Bu yerda 1-chi qavat uchun общий sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan o'zini sanuzeli bilan birga. Bu xonamizning ham oynasi ko'chaga qaragan. Uyimizda juda ham sifatli qurilish mollari ishlatilgan. Qavatlarimizning orasiga plita qo'yilgan. Bu yerda bitta xonamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa oshxonamizda joylashgan. Bu yerda ovqat tayinlangan taqdirda mana shu joyimizda oila davrasida televizor ko'rib pashidnevni ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hovli tomondan ham bu oshxonaga kirsa bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Hozir endi men sizlarga 2-chi qavatdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. 2-chi qavatga bu yerdan chiqiladi. Mana shunaqa aylanma zina orqali chiqiladi. İkinci qavatga chiqishimiz bilan ham bu yerda hol joylashgan. Oila davrasida televizor ko'rib o'tiradigan divan zona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hamma xonalarimizdagi televizorga kabel va rezetka qo'yilgan. Chiqishimiz bilan chap tomonda bo'lsa, bu yerda bitta spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning o'zini kichkina mana shunaqa balkoni ham bor, holiga qaragan. Bu spalniyamizdan yana bitta xonaga o'tib ketsa bo'ladi. Detskaya spalniya qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu xonamizning oynasi ham ko'chaga qaragan. Bu yerdan bo'lsa mansardaga chiqib ketsa bo'ladi. Bu yerda ham bitta spalniyamiz joylashgan. Uyimiz katta oilaga mo'ljallangan, bemalol 2 ta oila yashasa bo'ladi. Bu yerda ham bitta kichkina kak mini hol qilingan. Bu yerda bo'lsa 2-chi qavat uchun общий sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan, o'zini bu yerda sanuzeli bilan birga. Bu xonamizning ham o'zini balkoni bor. Bu balkonimiz ham hovliga qaragan. Hozir men sizlarga mansarda qismimizni ham ko'rsatib o'taman. Mansardagi hozir aytib o'tganimdek mana shu joydan chiqiladi.
Mansardamizda ko'rib turganingizdek bitta katta xonamiz joylashgan. Bemalol xonalarga ajratib olib, detskiy spalniya yoki dam olish xonalari qilib qo'yishingiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa, bu mansardamizning kladovkalari joylashgan. Hozir endi men sizlarga hovlimizning etak qismida joylashgan binoyimizni ham ko'rsatib o'taman. Bu asosiy binoyimizning podvali ham bor. Podvalga bu yerdan tushiladi. Faqat ikkita xonamizning tegini o'zi podvaldan iborat. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiyadan ham muammo yo'q. Hovlimizning bu yoq tomonidan ham bitta ko'rinishi. Bu etak qismimizdagi binoyimizda 3ta xona joylashgan. Bu yerda bitta sanuzelimiz joylashgan proyekt bo'yicha. Bu yerda bo'lsa spalniyamizga joylashgan. Bu spalniyamizdan orqa hovliga ham chiqib ketsa bo'ladi. Uyimizdan 6 sotiqdan tashqari bu yerda yana 1 sotiq maydonimiz ham bor. Bog'dorchilik qilish uchun foydalansangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa bitta katta zalimiz joylashgan. Bu joyimiz ham sanuzelga mo'ljallangan. Bu yerda ham bitta spalniyamiz joylashgan. Sabzavot mahalladan katta oila uchun mana shunaqa hovli qidirayotganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozir endi men sizlarga ko'chaga chiqib, mahallamizni ham bitta ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, uyimizdan tashqarisiga ham bitta mashina qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizdan tashqarisiga mana shunaqa zelenoy zonaga joy ajratilgan. Mana shu mahallamizdan o'zida maktab, bog'cha, supermarketlar bor. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Mana shunaqa chiroyli qilib asfalt ham qilib qo'yilgan. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi shunday eshitilib turadi. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.